bizni kuzatib turgan barcha barchaga assalomu alaykum deymiz. Olam sport ijodiy jamoasi Qo'qondan eksklyuziv reportajlarni davom ettiradi. Birozdan so'ng ko'rib turganingizdek, Qo'qon markaziy o'yingohida Murodov professional ligasining 5-chi turniri start oladi. Oqshomning markaziy jangida hamyurtimiz Shohasan Mirzamatov qirg'izistonlik Edil Esengulovga qarshi jang olib boradi. Ko'rib turganingizdek, muhit ajoyib, stadion muxlislar bilan to'lib bormoqda tobora. Olam sport.com saytidan uzoqlashmang. Hozir sizga janglardan eksklyuziv lavhalarni taqdim etishga harakat qilamiz. Muhammadaka, chiroyli g'alaba bilan tabriklaymiz. Oktagonda chiroyli boks ko'rsatdingiz. Rahmat. Endi raqibimni oldindan bilardim. Ko'rib, kuzatib, o'shanga munosib tayyorlandim. Raqibim ham o'zi aslida stoykada urishardi-da, o'shanga qarab, o'shanga tayyorgarlik ko'rdik. Trenerim Jasur Alijonov, Mahmud aka ham o'z hissalarini qo'shdi. Shu o'quv yig'i mashg'ulot qanday bo'ldi? Vazn tashlashda qiyin bo'lmadimi? Bir hafta qolganda yig'inda bo'ldingiz. O'quv yig'i mashg'uloti juda ham a'lo darajada bo'ldi. Zo'r formaga tushgan holatimda keldim. To'g'ri, endi sal muddat kamroq qildi, lekin amalladik, qo'ldan kelguncha harakat qilib tashadik. Hammasi zo'r. Onangiz bu yerda jangingizni ko'rib yig'lab kuzatib turdilar. O'zingiz kutganmidingiz tez tugab qolishini? Onajonim, meni har doim u beni urushganda yig'lamayaptilar. Onam beni yutganimda quvonib, xursandchilikdan yig'lavordilar. Onamni juda yaxshi ko'raman, ota-onamni. Ular beni shu darajaga yetkazgan insonlar. Rahmat, ota-onangiz.
Sizlarga ham rahmat kattakon, charchamanglar. Это ничего, шоу. К лецу, к лецу.
встаешь потихоньку. Клетку, клетку.